xo'sh mana qadrli do'stlar, do'stlarop navbatdan ko'rsatib boraman op birinchi o'rinda avvalo yer maydonimizni umumiy razmeri bilan tanishtirib o'tsam sizlarni ya'ni bu yer maydonimizni umumiy razmeri ko'rib turganingizdek mana bu yerga yozib qoldirganmiz ya'ni 15 metrga 10 metrni tashkil etadi ya'ni 15 metr bu tarafi bu tarafi esa 10 metrni tashkil qiladi ya'ni bu sha 1 sotik, 1.5 sotikka moslangan holat ya'ni o'n besh metrga o'n metrni tashkil etadigan kichkinagina joyimizga moslangan proekt bu hop bu joyga joylashgan proyektimizni xonalari bir boshdan tanishtirib o'tsam azizlar mana bu xonamiz ko'rib turganingizdek uchu ellikka to'rtu yigirma razmerda to'rtu yigirmaga uchu ellik razmerni tashkil etadi mana bu xonamiz ham bu xonamiz to'rtu oltmishga uchu ellik razmerni tashkil etadi ho'p bu yerni do'stlar eshik derazasini ajratib qo'yganmiz ya'ni mana bu x qilib qo'yilgan chiziqlar eshikni bildiradi ya'ni bu yerda eshik qo'yib ketganmiz va mana bu ikki chiziqlilar esa derazani bildirib o'tadi ya'ni bu yerda oyna qo'yiladi o'shani alohida chizib ketganmiz har bir stenamizning razmeri fundamentimizning razmeri qirq santimetrdan bo'ladi aziz do'stlar ya'ni barchasi 40 santimetrdan ma a ko'rib turganingizdek barcha joyda yozib qoldirib ketganmiz xo'sh qolgan xonalar bilan tanishtirsak zi bu yerimiz koridor ya'ni umumiy uzunlikdagi koridor ya'ni bu xonamizga kiradigan eshigimiz bu yerda bu xonamizni eshigi esa mana bu yerda joylashgan ho'p mana bu joyda deraza qoldirib ketganmiz ya'ni tashqaridan yorug'lik kirishi uchun proyektimiz kichkina razmerda bo'lganligi uchun bu yerda orqa taraflardan yoki yon tarafdan oynak qo'yishni imkoni yo'qligi uchun biz koridor qo'yganmiz va koridorni o'rtasiga de, deraza qo'yib ketganmiz mana shu xonalarga yoruq berishi uchun koridorimizning razmeri ko'rib turganingizdek sakson santimetr razmerda bo'ladi mana bu xonalarimizni razmeri ko'rib turganingizdek uchu qirq eniga va uzunlik qismiga uchu oltmish santimetr razmerda bo'ladi bu xonamizni eshigi oldi tarafda bo'lib orqa tarafdan ikkitadan derazasi bor ya'ni bu yerda ham ikkita de deraza bu tarafda ham ikkita de deraza joylangan mana bu eshik albatta bu tarafga o'tish uchun bu yerda va mana bu joyda eshik qo'yib ketilgan ya'ni bu ham koridor hisoblanadi koridorimizning razmeri biru yigirma santimetr razmerda bo'ladi endi umumiy hovliga kirish joyini aytib o'tsam mana bu yer asosiy главный eshigimiz hisoblanadi ya'ni katta eshigimiz mana shu yerda joylangan eshigimizni koridorimizning razmeri biru ellik razmerda asosiy kirish joyi biru ellik razmerda bo'lib bu yerdan kirganda mana bu birinchi xonamizni razmeri Ve, e, e, inige, uchu oltmish razmerda va eniga uchu qirqni tashkil etadi bu yerga kirish eshigimiz mana bu yerda ya'ni главный hoddan kirganda mana shu joyda eshik joylab ketilgan buni yorug'lik oynalari orqa tarafda ya'ni tushuntirib o'tganimdek koridorimizni o'rtasidagi derazadan yorug'lik mana bu tomonga beraveradi mana bu eshikni ham aytib o'tdim bu tarafga o'tish üç, uchun ho'p keyingi xonamiz uchu qirqqa uchu oltmish buni aytib o'tdim va buni eshigi mana bu joyda takrorlab o'taman derazalari orqa tarafda mana bu yerda biru ellikka ya'ni bir yarim metrga ikki metr razmerda dushavой joylangan do'stlar agar siz xohlasangiz mana bu yerdan eshik qo'yishingiz mumkin kerak bo'lmasa bu yerni eshik shart emas mana bu yerda eshik qo'yilgan agar sizga ma'qul kelsa xohlasangiz bu tarafdan xohlasangiz bu tarafdan kirishingiz ma'qul bo'ladi o'zingizga qaysi biri qulay bo'lsa shuni o'rnatishingiz mumkin mana bu yerda portochka qo'yib ketganmiz kichkina ko'rib turganingizdek mana bu eshigimiz esa do'stlar bu yer to'qson santimetr koridor hisoblanib ya'ni bu yerdan главный eshikdan kirib kelganda ro'parada shu şu... ro'paramizda <coughs> dushovoy bo'lsa albatta buni yonidagi eshikdan kirganda to'qson santimetr razmerda koridorimiz bor va bu koridordan kirganda ikkita eshigimiz turibdi ko'rib turganingizdek bular ham bir yarim metrga ikki metr, metr razmerni tashkil qiladi ya'ni ikkalasi ham tahorat xona hisoblanadi tualet qo'yilgan yani, bu yerda ya'ni mana bu holatimiz do'stlar mana shu mana shu xonamiz agar kimgadir avtotransport qo'yish uchun garaj kerak bo'ladigan bo'lsa ya'ni avtotransport vositasi uchun joy kerak bo'lsa mana shu yerimiz beshu ellikka uchu qirqni tashkil qiladi agar avtotransport vositasini joy kerak desangiz mana shu yerda um, garaj hisobida foydalanishingiz mumkin ya'ni главный вход bu yerda mana bu yerda eshik qo'yganmiz va bu yerda deraza qo'yganmiz agar sizga avtotransport vositasi uchun joy kerak emas deganlarga mana bu xonani beshu ellikka uchu qirq mana shu holatda oshxona sifatida foydalansa bo'ladi ya'ni mana shu yerni o'zida yarmida oshxona va yarmida ovqatlanib chiqib ketsa bo'ladi albatta orqa tarafga ya'ni ko'cha tarafga ikkita deraza joylaganmiz sizga ikki xil variant xohlasangiz oshxona sifatida xohlasangiz avtotransport vositasini joylashingiz mumkin o'zingiz xohishingiz xo'sh aziz do'stlar barcha xonalarimizni va barcha ma'lumotlarni berib o'tdim agar video roligimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa manzur bo'layotgan bo'lsa albatta kanalga yangi kelganlar подписаться tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang yanada sizlarga qiziqarli va kerakli videoroliklar chiqarishda davom etamiz mana bu proektimiz azizlar bizga o'n besh metrga o'n metrga zakaz berilgani uchun mana shuni zakaz tarzida tayyorladik albatta sizlarga ham ma'qul kelgan bo'lsa albatta biz xursandmiz keyingi videolarda ko'rishguncha azizlar o'zingizni asrang sog' va salomat bo'ling